Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang ko'rsatuvi efirda. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Demak, bir soat davomida studiyamizga ulangan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz yoki bo'lmasa o'zingizni qiziqtirgan savollarni xasta bo'lmang chati orqali bemalol yo'llashingiz mumkin. Biz imkon qadar mana shu bir soat davomida shifokorlarning maslahatlarini va sizdan kelayotgan savollarga javoblarni berishga harakat qilamiz. Demak, biz boshladik. MRT, MCKT tekshiruvlar haqida bilmaydigan odamni bugun uchratish juda ham qiyin. Lekin hammamiz ham aslida bu tekshiruvlar nima uchun zarur, qanday holatlarda buyuriladi, bir-biridan nimasi bilan farq qiladi va bu tekshiruvlarga qanday tayyorgarlik ko'rish kerak degan savollarga javobni bilmaymiz ochiq aytganda. Bugungi ko'rsatuvimizda mana shu masalalarga oydinlik kiritamiz. Buning uchun studiyamizga shifokor radiolog Azizbek Normamatov va ularning jamoasini taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Marhamat, o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'taman, biz jonli efirdamiz. Va bugun aytib o'tganimizdek, MRT, MCKT kabi radiologik tekshiruvlar bo'yicha savollaringizga javobingizni olishingiz mumkin. Buning uchun esa studiyamizga telefon o'rnatilgan. Mana shu telefon orqali savollaringizni yo'llang, yoki bo'lmasa xasta bo'lmang, chatiga bemalol yuborishingiz mumkin. Biz imkon qadar mana shu savollarga javob berishga ham harakat qilamiz. Demak, hozir esa men ilk savollar bilan shifokor radiolog Azizbek Normamatovga murojaat qilmoqchiman. Assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum. Azizbek, avvalo shifokor radiologning ixtisosligiga biroz aniqlik kiritib ketsangiz, hamma ham bu haqda tushunchaga to'liq ega emas. Aslida shifokor radiolog nima bilan shug'ullanadi? Shifokor radiolog radiologik tekshiruvlarni amalga oshiradi. MRT, MCKT, rentgen, ultratovush tekshiruvi, keyin PET-CT tekshiruvlari bor. O'shalarni shu tekshiruvlarni qiladi va uni o'qib diagnozini qo'yadi. Shu bilan shug'ullanadigan mutaxassis. Radiologiyaning jamoasida shifokor radiologdan tashqari yana kimlar bo'ladi? Shifokordan tashqari patsient bilan to'g'ridan-to'g'ri kontaktda bo'ladigan operatorlar bo'ladi. Operator, laborantlar. Ular patsientni tayyorlaydi tekshiruvga i o'sha MRT apparati bo'lsa MRTda, MCKTda bo'lsa MCKTda tekshiruvni qiladi. Tekshirilgan rasmlarni radiolog shifokor tahlil qilib, o'zini diagnozini qo'yadi, tashxisini qo'yadi. Aha, demak siz bugun mana shu o'zingizning yordamchilaringiz bilan studiyamizga kelgansiz-a? Aha. Demak, bularga ham bemalol savollarimizni berishimiz mumkin, to'g'rimi? Bemalol. Operator laborantning vazifalari haqida birozdan keyin alohida gaplashamiz. Keling, endi radiologik tekshiruvlarga to'xtalsak-da, radiologik tekshiruvlarga qaysi tekshiruvlar kiradi? Biz faqat MRT va MCKT'ni bilamiz, xolos. Bu savolga kim javob beradi? MRT, MCKT tekshiruvidan tashqari PET-CT bor. PET-CT bu sinsigrafiya. Sinsigrafiya radiofarm preparat jo'natiladi qon tomirdan. U o'zidan nur chiqaradi. O'sha nur chiqargan rasmlarni gamma kamera o'ziga qayd qiladi-da. Qaysidir joyda patolog o'choqlar bo'lsa, o'shani aniqlab beradi. Bundan tashqari rentgen tekshiruvi ham radiolog tekshiruviga kiradi. Ultratovush tekshiruvi ham radiolog tekshiruviga kiradi. MRT va MCKT tekshiruvlari qachon va nima maqsadda o'tkaziladi? Bu tekshiruvlar bir-biridan o'zi nimasi bilan farq qiladi? Chunki mana biz oddiy xalq bilamiz, MRT va oddiy til bilan aytganda KT deylardi, MCKT. MRT tekshiruvi ko'proq yumshoq to'qimalarni baholash uchun muhim. Yumshoq to'qimalarni aniq tekshirishda informativni. KT tekshiruvi kompyuter tomografiya deyiladi. U qattiq to'qimalarni, suyaklarni baholashda informativni. Tushunarli. Oldingi avlod kompyuter tomografiyasi bilan hozirgi zamonaviy tomografiyasining farqi nimada? Oldingi avlod kompyuter tomografiyasi sekin ishlagan.
sekinlik bilan tushirgan, tekshiruvlar juda ham uzoq vaqt davom etgan. Hozirgi zamonaviy kompyuter tomografiya multispiralli kompyuterli tomografiya deyiladi, MSKT. Ko'pchilik MSKT deydi. MSKT tekshiruvida ko'proq MSKT apparatini qo'lidan ko'p narsa keladi degan. Masalan, yurakni qon tomirlarini holatini ko'rishimiz mumkin. Keyin qon tomirlarini kontrastli tekshiruvlari bor. Angiografiya deydi, o'sha tekshiruvlarni qilishimiz mumkin. Tez tushiradi. Hozirgi MSKT apparatlar tez tushiradi. MRT va MSKT tekshiruvlardan o'tish va natija aniq chiqishining o'ziga yarasha talablari ham bor albatta. Keling, shular haqida ham aytib o'tsangiz o'zingiz. O'ziga yarasha talablari bor. Har qanday, masalan, oddiy telefonda ham, fotoapparatda ham rasmga tushsa, odam qimirlab ketsa joyidan surkalib chiqadi. MSKT, MRT'da ham xuddi shunday. Agar patient qimirlab yotsa, rasmlar surkalib chiqadi-da, uni baholash qiyin. Hozir buni ko'proq operatorlarimiz buni kontrol qiladi, bularni o'zlaridan eshitamiz. Qo'shimchangiz bormi? Assalomu alaykum. MRT tekshiruviga kelganda bemorni ruhan tayyorlantiramiz birinchi. Keyin ustilarida temir modda, cho'nchaklarida plastik kartalar, temir tangalar bo'lishi mumkin. O'shalarni qoldirishligini iltimos qilamiz. Maxsus kiyimlar bor, kiyimlar berib, kiygizib, metal detektor yordamida tekshirib, keyin MRT xonasiga olib kiramiz bemorlarni. Yana bitta savol tug'iladi-ku o'z-o'zidan. Tishdagi o'sha implant tishlar qolaversa yoki tilla, kumush, shu kabi metal buyumlar ta'sir qilmaydimi? Yo'q, tilla, kumush anaqasi ta'sir qilmaydi. Asosan temir moddalar bo'lishi kerak emas, mis ko'p moddalar. Oxirgi paytda stomatologiyani o'zi ham shu zamonalashgandan keyin MRT'ga magnitga yopishmaydigan metallardan tishlarni yasashyapti. Oldin bo'lmas uni. Oldingilarda bo'lishi mumkin edi. Uni oldin bo'lmagan. Hozirgilarda unda yomon. Hozirgilarda muammolar yo'q. MRT tekshiruviga taalluqlidi. Kompyuter tomografiya tekshiruvida metal artefakt bermaydi. Metal o'zi artefakt beradi. Artefakt degani o'sha metal bor joy qora ko'rinadi-da, o'sha joyda o'qish imkoniyati yo'q. MSKT'da metal xalaqit bermasligi mumkin. Yana kim to'ldiradi? Yana MRT'da maxsus rejimlari bor. Qachonki metal bilan kirsa yoki brikit bilan kirsa yoki pozvonoq uchun ya'ni umurtqasida operatsiya bo'lgan bo'lsa, metal qo'yilgan bo'lsa, maxsus rejimlar bor. O'sha artefakt deyiladi, ya'ni pameh. Pamehni qisqartirib berish ham mumkin. Hozirgi zamonaviy MRT'larda bunaqa rejimlar bor. Lekin kelgan bemor o'sha o'zini singan chiqqan joylarga o'sha sun'iy nima deydi, temirlar o'rnatilgan joylarni o'zi aytish kerak-a, menimcha. Ogohlantirish kerak. So'raladi bu narsa. Shuning uchun bemorni MRT'ga kirishdan oldin bu narsa tayinlanadi. Ha, sizlar o'zingizga so'raysiz. Har bitta odamga. Ba'zi holatlarda patient o'zi bilmasligi mumkin, tanasida nimasidir borligi. Masalan, bitta taniqli imom kelgandilar, shu tizza bo'g'imini MRT'ga tushirganimizda artefakt chiqdi, shu joy qora bo'lib chiqdi. Metal bor desa, kiyimini yechsak ham anaqa. Lekin u yoshligida, kichkinaligida o'sha qassobga yordamlashgan ekan, o'sha anaqani go'shtni maydalash paytida kichkinagina askolka kirib ketuvdi. Shu paytda ishtonim qonagan edi. Deydi, o'zi bilmaydi. O'sha joyda tekshirish kerak. Agar terida qanaqadir shiram bo'lsa, chandiq to'qimi bo'lsa, o'sha joyga askolka kirib qolsa, MRT'ni aldab bo'lmaydi. Shu joyda baribir ko'rsatadi, artefakt chiqadi. Bordi-ku, mana shunday holat yuz berib qoldi. Mana siz aytyapsiz, ular o'zlari bilmagan holda chiqib qolgan. Qayta MRT'ni sizlar o'zingizlar buyurasizlarmi? MRT tekshiruv agar qiyinlik qilsa, ultratovush tekshiruv orqali o'sha masalan tizza bo'g'imini oladigan bo'lsak, menisklar, svyazkalar bor, kristabraz, xochsimon boylamlar bor, kapsula bor, suyuqligi. Uni MSKT uncha ko'rmaydi, o'zi ko'radi. Suyaklarni baholashda MSKT ko'radi. Shunda alternativ tekshiruvlarga yo'naltiramiz. Mana shu natijalarning aniq bo'lishi, uskunaning qanchalik zamonaviy yoki bo'lmasa nomdor brendniki bo'lishi kerak deb o'ylaysizlarmi? Bo'lish kerakmi yoki yo'qmi? Albatta, birinchi o'rinda ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deydi. O'zi shunaqa maqol bor-ku. Nima deydi? Siz ham o'sha snimkalarni, tasvirlarni ko'rganda qiynalmaysiz. Shunaqa kasalliklar bor, o'sha ikkilantiradi. Shunaqa paytda apparatning roli muhim. Lekin 3 Tesla apparatda tushirilgan snimkalarni ham o'qiy olmaydigan radiologlar bor.
Endi u bunda shu o'sha mutaxassisi ham anaqasiga mahoratiga bog'liq. Bitta narsa so'ramoqchi edim, shifokor radiologning malakasi nimalarda ko'rinadi o'z aslida? Yana savol qaytaring. Shifokor radiologning masalasi, malakasi o'zi mana shu masalalarni ichida nimalarda ko'rinadi? Nimalarda? Malakasi nimalarda ko'riladi? Qanday qilib malakasini bilsak bo'ladi? Nimalarda ko'rinadi? Malakasi o'sha diagnozni aniq qo'yishdi, diagnozni. Bu narsa ko'proqchi qancha o'sha keyslarni ko'rishga bog'liqdi. Qancha ko'p keys ko'rsa, o'sha har xil suvchilar bor, har xil holatlar bor. U internetdan maxsus radiopediya Amerikani, Yevropani saytlari bor. O'sha saytlarga butun dunyodan hamma har xil suvchilarni qo'yadi, har xil holatlarni qo'yadi. O'sha suvchilarni ko'rib, kuzatib borishga ham bog'liq. Shularni qancha ko'p ko'rsa, o'zi ana fotografik pamyat deydi-ku, shu narsa qoladi. Mana shu joyda mana shuni ko'ruvdim deydi. Va o'sha suvchilar kelsa, eslaydi-da, shu bilan ham belgilanadi. Demak, bilishimga qaraganda shifokor radiolog ham doimiy ravishda o'zini ustida ishlash kerak ekan. Chunki mana zamon tezlashib boryapti, qolaversa mana shu kabi MRT, MCKT tekshiruvlarining turli xil yangilangan variantlari kelyapti deb O'zbekistonga ham. Bularni ham o'rganib borish kerak ekan, to'g'rimi? Ha, buni ham o'rganib borish kerak. Eng yaxshi yo'li ijtimoiy tarmoqlarda anaqa yuritish, blok yuritish. Ijtimoiy tarmoqqa nimadir narsani qo'ymoqchi bo'lsam, masalan, men masalan hozir bilimlarim eskirib qolgan bo'lishi mumkin. Mendan aqlliroq agar mutaxassis ko'rsa, bu nima deyapti, nima deyapti deb turib, bu eskidan qolgan gap. Munosabat bildirishi mumkin. Shuning uchun qo'yadigan narsalarimni men har doim yana tekshiraman. Chunki zamon tezkor. O'sha ma'lumotingiz eskirib qolgan bo'lishi mumkin. O'zingiz uyalib qolmasligingiz uchun o'sha tekshiruvlarni yana qo'shimcha manbalardan ko'rishga majbur qiladi. O'sha qo'yadigan postlaringiz nima deydi? Ko'pchilikni oldida mas'uliyatli bo'lishingiz, ustingizdan kulib tashlamaslik uchun shu post yuritsangiz, o'sha blog yuritsangiz yaxshiroq deb o'ylayman. Shunda o'zingiz ham o'sasiz. O'zingiz ham o'sasiz. Bir joyda qotib qolmaysiz. Chunki zamon tezkor. Maslahat berardim. Har bitta radiologmi, umuman vrach qanaqa mutaxassisligidan qat'iy nazar blog yuritsa yaxshiroq. Chunki sizning qo'lingizdan keladi shu narsa. Qaysidir patsientni anaqasi yo'q. Dardi borda qaysi joyga borishni bilmaydi. O'shani xalq tilida, oddiy tilda tushuntirib anaqa borsangiz, blog yuritib borsangiz, o'sha o'zi bilmay yurgan hozir hamma ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramda, yana qanaqa bor? Telegram, TikTok, o'shalarni kuzatadi. Shu joyda qisqagina agar ma'lumot berib ketsangiz, shunday podpiska qiladi, obuna bo'ladi-da, sizni qidirib keladi. Sizga ham yaxshi-ku, qancha ko'p ishlasang shuncha pul topasiz. Aha, tushunarli. Mavzu yuzasidan muxlislarimizdan ham ko'plab savollar kelgan, demak ularni o'qib eshittirsam. Angrenda yashayman, bizda faqat bitta klinikada MRT uskunasi bor. Umurtqa pog'onamni MRT tekshiruvidan o'tkazib, Toshkentga shifokorga olib bordim. Lekin shifokor tasvirlar xira ekanligini va boshqa joyda MRT'ga tushishim zarurligini aytdi. Nimaga bunday bo'lishi mumkin? Bu uskunaning eskiligimi yoki yaxshi emasligi bilan bog'liqmi? Bu ko'proq periferiyada ochiq tipdagi MRT apparatlari bor. Keyin oldingi avlod MRT apparatlari qo'yilgan bo'lishi ham mumkin. Ochiq tipdagi MRT apparatlari ochiq bo'lgani uchun MRT apparat qanaqa ishlaydi? Katta MRT apparatini o'zi katta magnit o'rtasi tunnel simon qilib ishlangan. Tunnel simon konstruksiya. Shuni ichiga patsient kiradi, o'sha magnitga tok yo'naltiriladi, yana kuchli magnit maydonini hosil qiladi. O'sha magnit maydoni ta'sirida snimkalar yana ham tiniq chiqadi. Qancha magnit maydoni baland bo'lsa, bu Tesla'da belgilanadi. Masalan, 1.5 Tesla bu eng rabochiy. Rabochiy nima deymiz? Eng ishlatiladigan ishchi apparat hisoblanadi. 3 Tesla, 7 Tesla, yana baland Teslalar bor. Qancha Teslasi baland bo'lsa, juda ham apparatni shovqini baland ham bo'ladi birinchidan, ikkinchidan o'ta injiq bo'ladi. Masalan, kichkinagina metalda 1.5 Tesla apparat kichkinagina artefakt bilan ko'rsatsa, 3 Tesla katta artefakt bilan ko'rsatadi. Qancha kattalashgan sayin
Şunda tasvir yani yan buzuldu. Yani bir tane arası sorup gitmek istedim, şu oranda hazır resim yıkayıp kaldı diye. Bana MRT'yi kırıyorken de ayollar kulağdaki o şey sırgalarını yani geçiş gerek buladı mı? Ha, hamasını geçip kırgen makul. Hayır, şuna halatlar buladı. Mesela tılla, altın. Şuna artifakt bir miydi? Lekin ayrımlar bilmiydi de. Mesela adresini alıp koygen bu ise, aparatta içeri kırgızgansız. Cüde kub patientler o için navbat kutup durup da. O bana zıragım tılla deydi de, kırıp getirdi, kırsa o ne deydi? Başka metal. Başka metal bu çıkarttı, şu artifakt buladı. O şu patienti yani kaytadan çıkarış gereği. Yani yetiştiriş gereği, vakt getirdi, taşkarıdaki patienti kutup kaladı. Yazılgen vakti ki kırmıydı, zadyaşka buladı. Bana şimdi yakın kullarda uzun ham MRT, MSKT aparatlarını zamonaviysini ko'zimda ko'rdim, o'z ko'zim bilan. Lekin rahmatli onamni o'sha paytlari MRT'ga olib borganimda u paytda turba sifati bo'lardi. Ya'ni o'sha ichkariga olib kirib ketilardi, qo'rqinchli bir holat edi deb u. Hozirgi zamonaviysida qandaydir yarim yumaloq bo'lyapti. Buni o'zi men kushetka deydim nima? Shuni o'zi kirib chiqadim yoki o'sha dumaloq patientni kirgizib chiqaradigan stol bo'ladi. Demak, hozirgisidan hech qanaqa unaqa xavotirga tushish Ko'rinishi bir xil. Eskilar bilan shu 1.5 tesalik ko'rinishi bir xil. Faqat eski MRT apparatlarini tunelini razmeri kichkina bo'lgan. Juda ham tor bo'ladi. Juda tor bo'lgan. Ichida yoritish anaqalari bo'lmagan, havo beradigan teshiklar, ventilyatsiyalar bo'lmagan eskilarda. Bu narsani meditsinada yangilanib borib, hozirgilari birinchidan shu tuynik juda katta, 70, 80, 90 gacha bor. Keyin bu tuynikning ichida yoritish bor. Keyin bu tuynikning ichiga havo berib turiladi, chunki bemor yopiq joyga kirganda unga ko'proq havo bersa, yotishi bemalol bo'ladi. Xotirjam bo'ladi. Xotirjamligi oshadi. Birinchisi shular hozir o'zgarish shunaqa bo'lgan. Shuning uchun bemalol hozir. Tuynikka bemalol kiriladi. Rahmat. Boshqa yana bitta anaqa boyaga periferiyada apparatlar xira tushirishi. Открытый ochiq tipdagi MRT ochiq bo'lgani uchun magnitni maydon hosil qilish qiyin. 0.4 Tesla, 0.3 Tesla bo'ladi. Uni snimkasi bilan, rasmlari bilan 1.5 Teslani farqi shunda bo'ladi. Masalan 0.4 Teslada ikkilansangiz, rasmga qarab 1.5 Tesla aniqroq bo'ladi. Sababi ham shu, qayta tushirishga. Demak, yopiqqa tushgani ma'qul ekan-da. Yopiqda tushgani ma'qul. Tushunarli. Rahmat. Hozircha bizda hozir reklama, keyin esa yana suhbatlarimizni davom ettiramiz. Savollarimiz bor. O'zbekiston telekanalida jonli efirda xasta bo'lmang ko'rsatuvi davom etadi. Bizda mutaxassislarimiz bor va mehmonlarimiz mana shu teletomoshabinlarimizdan kelgan savollarga birin-ketin javob berishyapti. Yana savollarimiz bor-da. Azizbek, sizga yana yuzlanmoqchiman. Hozirgi zamonaviy MRT, MSKT tekshiruvlarida tasvirni qog'ozga chiqarib berishdan tashqari uni diskka ham yozib berishyapti. Buning qulayligi nimada? Shifokor uchun qaysi biri o'zi afzalroq hisoblanadi? Qog'ozda ko'rishmi yoki diskdami? Qog'ozga o'sha diagnoz tashxis yoziladi, undan tashqari plyonka beriladi. Bizani sharoitimizdan kelib chiqqanda, bizani davlatimizda o'sha plyonkadan ko'rish qulayroq. Bu o'sha plyonka ta'sir. O'zi kerakli patologiyasi bor joylar beriladi. Bu ham operatorning mahoratiga bog'liq. Vrach bilan kelishib, qaysi joy beray deydi, o'sha joy snimkaga beriladi, bittada ko'radi. U nima deydi? Bizani nima deydi? Masalan, operatsiya qiladigan xirurgni diskka qo'yib o'qib o'tirishga vaqti ham yo'q. Yoki kompyuter ham bo'lmasligi mumkin. U ko'radi, o'qiydi, shunga qarab operatsiyaga kiradi, davolaydi vaqtdan yutish uchun. Demak, mutaxassis to'g'ri aniq joyini aytish kerak-da, operator aniq joyini aytish kerak. Agar o'sha shifokor ikkilansa, diskini o'zi qo'yib ko'radi. Yoki boshqa radiologga ham o'qitib ko'rishi mumkin. Shubhasi bo'lsa. Tushunarli. Bu o'rtadagi tasvirda qanaqa patologiya bor endi? O'rtadagi tasvirda buni o'zi norma rasman bo'lish kerak. Qarang, mana shu strelka bilan ko'rsa, mana shu norma. Qarang, ikkita yo'g'on qon tomir bor, bular umumiy uyqu arteriyalari, sonniy arteriyalar. Tekis ketgan, ichkariroqda joylashgani bu umurtqa arteriyalari. Umurtqa arteriya ham qarang, tekis ketgan. Agar yurak qisqarsa, qon bosh miyaga tekis otilib chiqadi, miyaga borishi oson.
İkinci rasımda, qarang, mana bunaqa igri bugruligi bor. Qarang, pastdagi strelkada qarang, qon bukilib qolgan. Bukilib qolgan. Yurak qisqarganda qon mana shu joyda tarmazit qilib o'tadi. Tormoz bo'lib o'tadi. Miyaga qanchadir protsent kislorod yetib borishi qiyin degan. Tepada yana bitta shunaqa igrilik bor. Bu borib-borib miyaga agar kislorod yetishmasa, miya yurakka komanda beradi. Menga kislorod yetmayapti, qon yetmayapti. Yaxshiroq ishla deydi. Yurak nagruzka bilan ishlaydi-da, yuklama bilan. Qon bosimini oshirib yuboradi. Ham qon bosimini oshirib yuboradi. Ham o'sha mana bunaqa egri bugruliklar miyada qon aylanishi kam bo'lsa, birinchi tranzitorni ishemik ataka degan kasallik bor. Insult oldi holati. Keyin mikroinsultlar, keyin obshirni, katta insultlarga sabab bo'ladi. Bu qon tomirlar qachonki yosh bo'lganda uncha ahamiyatsiz. Lekin yosh o'tgan sayin yurakda nasos funksiyasi pasayadi, davleniya bilan qon tepaga chiqishi qiyin bo'ladi. Qiyin bo'ladi-da, keyin undan tashqari qon tomirlarining ichi bitib qoladigan kasallik bor, ateroskleroz. Xolesterin, kalsiy tuzlari cho'kib qoladi-da, uni prosvetini, teshigini yana ham toraytiradi. Bu o'lganda ustiga tepgandek gap. Ham keyin mana shu qon tomirlarining qiyshiqligi shu payt rol o'ynaydi. Yosh payti bilinmasligi mumkin. Yurak slabiy bo'lib qolsa, kuchsiz bo'lib qolsa, qon tomirlarining ichi bitib qolsa, mana bular juda ham bilinadi. Shunaqa muammosi bor patsientlar ehtiyot bo'lish kerak. Yuragini har doim fraksiyasini ko'tarib yurish kerak. Qon tomirlarining ichini tozalovchi aterosklerozga qarshi lichinilar olib yurish kerak. Bo'lmasa shunaqa patsientlar birinchi insult bo'ladi. Qonni suyultiradigan tabletkalar chiqadi. Qonni suyultiruvchi tabletkalar ichgani yaxshi, lekin tabiiy suyultirishga kelmaydi. Har bitta ichgan suyuqligingiz ichakdan qonga so'riladi-da, qonni tabiiy suyultiradi. Tabiiy, masalan, sumalakka o'xshagan qon qon tomirida aylanish qiyin, uni yurak ham aylantirib berishga qiynaladi. Agar suyuq bo'lsa, g'izillab aylanadi. Hamma kasalliklarni sababi o'sha qon quyuq bo'lishi. Agar suv ichib yurib, uni odat qilish kerak. Privichka bo'lish kerak. O'tirganda ham, mashinada ham o'zi bilmagan holatda suv ichish kerak. Shifokorlar doim ta'kidlagan kuniga 3 litr suv ichib yursa, o'sha suyuq bo'ladi. Uni ustiga o'sha qon suyultiruvchi ozgina ichsa, u ham yordam beradi. Tushunarli. Muxlisimizdan savol kelgan ekan, saraton kasalligini aniqlaydigan KT bor ekan, u qanday tekshiruv? Saraton kasalligini aniqlaydigan u hamma tekshiruvlarda aniqlanishi mumkin. Oddiy ultra tovush tekshiruvi ham aniqlanishi mumkin. Masalan, uni qanaqa o'simtaligi, bu xavflimi, xavfsizmi? Nisbatan nima deydi? Taxminiy aniqlanib berish mumkin. Bu yerda kompyuter tomografiyasi haqida so'raladi. Kompyuter tomografiya. Kompyuter tomografiyani ham o'simtalarni aniqlab beradi. Qachonki u qo'pol bo'lsa, kattaroq bo'lgan bo'lsa, aniqlab beradi. MRT ilk bosqichlarda eng kichkina paytidan aniqlab beradi. Chunki MRTda rejimlari ko'p. Kompyuter tomografiyada hamma yumshoq to'qimalar bir xil ko'rinadi. MRTda har bitta to'qimalar alohida bir-biridan ajralib ko'rsatadi. Lekin rejimlari ko'p bo'lgani uchun MRT aniqroq o'simtalarni aniqroq aniqlaydi. Undan keyin sintigrafiya bor, PET-ketda boya aytganimdek, radiofarm preparat jo'natiladi. U o'zidan nur tarqatadi, radioaktiv moddasi bordi. Har bitta a'zoni o'zini o'sha tropni radiofarm preparati bor. Masalan, qalqon simon bezi uchun boshqa, suyaklar uchun, prostata uchun o'shani jo'natganda, o'sha aynan shu qalqon simon bezida o'simta bo'lsa, shu joyga borib to'planadi. Garyachi ochak deydi, issiq o'choq. O'sha shunga qarab mana shu joyda o'simta borligini aniqlab beradi. O'sha o'zidan nur tarqatadi, u patsientni gamma kameraga kiritadi, gamma kamera o'sha nur tarqatayotgan radiofarm preparatni nurni oladi-da, rasmlar paydo bo'ladi. Bu tekshiruv O'zbekistonda ham bormi? Bor, bor. Ikkita joyda qilishadi. Qilishadi, ko'p emas lekin. Lekin Toshkentdami? Toshkentda bor. Toshkentda ikkita. Toshkentda ikkita joyda bor. Yana men bilgan. Telefon orqali kelgan savolga o'taman. 5 oylik homilam bor. Shifokor menga MRT tekshiruvi zarurligini aytayapti. Haligacha bu tekshiruvlarning zarar homilamga bu tekshiruvlarning zarari bo'lmaydimi deb so'rabdilar. MRT tekshiruviga homiladorlar ham tushsa bo'ladi, birinchi 3 oylikdan keyin. Birinchi 3 oylikda organlar shakllanishi bo'ladi. Organlar shakllangan paytda MRTga tushirishga ruxsat berilmagan, kitobida shunaqa yozilgan. Birinchi 3 oylikdan keyin xohlagancha tushsa bo'ladi. Shu MRTni ichiga sig'sa bo'ldi, qorni katta bo'lib ketadi. Sig'sa bo'ldi, uni zarari yo'q. Homilasiga hech qanday zarar yo'q. Lekin 3 oylikgacha ham, 3 oylikgacha ham MRTni zarari hali to'lig'icha isbotlanmagan. U xuddi ultra tovush tekshiruvidek. Lekin tekshirmagan ma'qul deydi. Agar adashib homiladorligini bilmay tushib qo'ygan bo'lsa ham,
Mesela mani yakınım olsa devam ettiraman. Agar qarshi bo'lmasangiz yordamchilaringizdan so'rasam, nahotki mana shu homilasi katta bo'lsa, o'shaning ichki sig'imga qolishi holatlari mumkinmi? Yo'q. Kichkina bo'lsa, qornim katta bo'lsa, bunga sig'imga qolish mumkin demoqchimisiz? Ha, aperturasi kichkina bo'lsa, buni ichi juda katta. Bizani apparatimiz 250 kiloli odamgacha ko'taradi. Bizanikida? Bizaniki. Sizlar. Bizanikida, ha. Bizani bu shaharda 250 ko'taradigan menimcha yo'q. Sanoqli mi yo umuman yo'q? Sanoqli. Sanoqli bo'lishi mumkin davlat xonalarida. Bu sanoqli. Asosiy hozir ko'p klinikalarda bilganimiz 130-150 gacha olishyapti. Lekin bundan kattasi ko'tarmaydi. Yana bitta narsa qo'shimcha qilaman. Shunaqa patsientlar keladi. Men 4-ta 5-ta klinikaga bordim. Meni MRT-ga olmadi. Sizlarni tavsiya qildi. Agar sizlar ham olmasanglar, men Turkiyaga borib tushib kelmoqchi edim deydi. Shunaqa gapiradi. O'zi mana shunaqangi tekshiruvlar joyida paytida kutilmagan holatlar ham bo'lishi mumkinmi? Kim savol? Mana shu savol. Kutilmagan holatlar bo'ladi. Qanday holatlar? Apparat ichiga kirganda, misol uchun odamni ko'ynanib qolishi mumkin, havo yetmay qolishi mumkin. O'shanga qarab biz qo'liga patsientni grusha beramiz. Bizga aloqada bo'lish uchun, chaqirish uchun shunaqa holatlar bo'lib turadi ko'p. Signal berib bosadi, bosganda tekshiruv to'xtatib, operator kiradi. Chiqarib oladi. Bir xil istanchi. Boqmaga tushib qolar ekan deb. Yo'tal bo'lib qolishi mumkin, kimdadir yo'tal qolishi mumkin yoki xalq tilida gapirganda tomir tortilib qolishi mumkin. Har xil vaziyat bo'ladi-da, baribir yoki metal detektorni kirgizganimizda ham kimdir cho'ntaklari qolib ketgan bo'lishi mumkin-da. Ana o'sha holatda bizga xabar berish uchun maxsus mashalkalar bosiladi, chunki bizda patsientlarning ovozini eshitmaymiz-da. Maxsus oynalarimiz bor, ularni eshitish imkoni yo'q, lekin har doim kamerada ko'rib turamiz-da. Qadam kuzatib turamiz. Endi bir xil odamlar juda ham qo'rqoq bo'ladi. O'zimni rahmatli onamdan mana qiyos qiladigan bo'lsam, onam juda qo'rqqanligi uchun hamma joyga meni yetaklab borganlar. Hattoki o'sha MRT-ga kirayotgan paytlarda qo'llaridan ushlab turishimni ham so'raganlar-da. Sizlarda ham shunaqa holatlar bo'lgan. Shunaqa holat, mana masalan, hozirgi zamonaviy MRT-da oldin hamma boshi bilan kirgan bo'lsa, hozir oyoq tomoni bilan kirgizamiz. Shunaqa tekshiruvlar ham bor. Misol uchun boshda yoki bo'yinda qolmasligimiz mumkin, lekin bel sohalarida, tizza sohalarida yoki tizza bedeni sustav, tos suyak sohalarida boshini orqa tomonga qilib, oyoq bilan kirgizamiz. Bu ham ularni kakofobiyasini kamaytirishga yordam beradi. Maxsus naushniklarimiz bor. Unda muzika qo'yib qo'yamiz. Raslabitsiyli muzika deydi-ku. U ham qanaqadir tinchlantiruvchi muzika. U ham odamni fobiyasini tushiradi. O'z fobiyani muzika eshitib chalg'iydi-da, vaqt qanaqa o'tganini bilmaydi. Xo'p, mana sizlar odamni tinchlantirdingiz. Keyin o'sha patsientni, bemorni qandaydir psixologik yondashuv bilan uni tinchlantirib, xotirjam qilib, ichiga kirgizishga harakat qildinglar. Lekin yana qo'rquv paydo bo'lib qoldi. Unda nima qilasiz? Qanaqa chora? Buni yo'li bor. Buni yo'li bor. Bizlar bilan hamda anaqa anesteziolog ishlaydi bizlar bilan. Bular birinchi anesteziolog, shunda ham bemor yota olmasa, anesteziologga murojaat qilamiz. Anesteziolog obdon ko'rigidan o'tkazadi. Suniy uyqu degan o'zini ukollari bor preparatlari bemorga apparat ustida o'zi yotgan holatida jo'natadi. Bemor uxlaydi, tekshiruv tugashi bilan bemor uyg'onadi. Bu faqat shu anesteziolog nazoratida, anesteziolog ichkarida qatnashadi, apparatni oldida bemorni ustida turadi. Tushunarli. Sedatsiya yo'li bilan sedatsiya yo'li bilan qilinadi. Yana savol bor, yurak xastaliklarni ham MRT, MCKT apparatlari orqali tekshirsa bo'ladimi deb so'rashibdi. Yurak tekshiruvlarini? Yurak xastaliklarini. Yurak xastaliklarini MRT yo'q. Tekshirsa bo'ladi. Yurak tekshiruvlari uchun eng ko'p informativni tekshiruvlarga EHO bilan 2 ga kiradi. Lekin MRT da ham kardio paketi bor. MRT-lar yurakni ham tekshiradi. Lekin u uchun apparat juda ham zamonaviy bo'lish kerak, kardio paketlari bo'lish kerak. Yurak juda ham nima deydi? Uni yurak urishlari soniga ham bog'liqda. Masalan, taxikardiyasi bor kasallarga u tekshiruvni belgilash baribir qiyin. Chunki yurak tez urganda apparat tushirib ulgurmaydi. Qimirlagan narsa surkalib chiqadi, uni hamma klinikada ham qilmaydi. MCKT-da tushursa bo'ladi. Unda ham yurakdan chiqadigan magistral qon tomirlarini tekshirish mumkin. Yurakning o'zini qon tomirlarini kontrast modda jo'natib tekshirish mumkin kompyuter tomografiyada. MRT-ni lekin unga aqli yetmaydi. Katta yaxshi. Tushunarli. Opam 40 yoshda, unga Parkinson xastaligi tashxisi qo'yilgan. Ularga shifokor tomonidan MRT tekshiruvidan o'tish buyurildi, lekin MRT-da qimirlamay yotish kerak deyishdi. Opamning esa qo'llari kuchli titraydi. Ular qanday bu tekshiruvlardan o'ta olishlari mumkin?
O'sha qimirlaganda ham harakatdan bo'ladigan artefaktlarni kamaytirib beruvchi maxsus rejimlar bor. Operatorlarimiz javob beradi. Bu narsaga yechim bor hozirgi kunda yangi zamonaviy apparatlarimizda. Apparatning ko'rinishi o'zgarmashi mumkin, lekin uni ichidagi programmalari juda ham katta o'zgarishga kelgan. Hozir именно shu Parkinson, qimirlab qo'rqib, yo'masam insult oldi kasalliklari o'zini boshqara olmaydi. Bunda bizda Blade degan rejimda qo'shilgan. Biz shunaqa holatdagi bemorlarga shu Blade rejimlarini o'zining rejimlari bor qo'yib qimirlab turgan holatdagi tushirish tekshiruvini o'tkazish mumkin. Tushunarli. Azizbek, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. O'sha Instagramdagi juda bir hit darajasiga chiqqan tekshiruvmi nima u videoni joylaganingizdan keyin qandaydir shov-shuvlar bo'lib ketdi-da. Shu haqda o'zingizdan so'ramoqchi edim. Qaysi tekshiruv? Instagram sahifangizga joylagan 4 yoshli qizni MRT-ga tushganidan keyin u qiz bola emas, balki o'g'il bola jinsiga mansubligi aniqlanganligi. Ha, shunaqa patsient bo'lganda, u hozir 14 yosh paytida tushgan. Uni murojaat qanaqa bo'lgan? Menstruatsiyasi bo'lmagan. O'zi 11 yosh, 12 yoshda menstruatsiya bo'ladi. 13 yosh, 14 yosh. Bu 14 yosh bo'ldi ham menstruatsiya bo'lmayapti. Tengdoshlari menstruatsiya bo'ladi, bunda yo'q. Oyisi shu nima uchun menstruatsiya bo'lmayotganligini bilish uchun MRT tekshiruviga olib keldi. 15 minutdan keyin uni o'g'il bolaligi aniqlandi. Chunki unda bachadoni yo'q, qini yo'q, umuman ayollarga xos bo'lgan birorta a'zosi yo'q. U hech qachon menstruatsiya bo'lmaydi. Bu holat avvallari ham bo'lganmi yoki faqat sizda uchrab qoldimi? Bunaqa holatlar bo'lgan. Bunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Shu postni qo'yganimdan keyin menga o'sha respublikani boshqa periferiyasida shunaqa muammosi bor, o'zi biladigan anaqalar murojaat qilib boshladi. Qozog'istondan, Qirg'izistondan shunaqa snimkalarni jo'natib boshladi. Men MRT-ga tushdim. Bu yerda ko'rib bering deb. Ko'pchilik 26 yoshgacha kirgan, hech kimga u o'g'il bolaligini ayta olmaydi. Uni o'sha qanchalik yosh paytida uni aniqlasa, shuncha u psixologik ta'sir kam bo'ladi. Bu hozir bunga poyetapni davolash kerak-da. Bu bilan endi psixologlar ishlash kerak, unga tushuntirish kerak. U har doim o'zini qiz bolaman deb, ertaga erga tegaman, tug'aman deb turib, birdan o'g'il bola bo'lib qolsa, yosh kelin bilan mana shu anomaliya o'zini joniga qasdam qilishi mumkin buni eshitib. Chunki u qiz bolalarni, uni o'rtoqlari qiz bolalar bo'lgan. Sinfdoshlari qiz bolalar bo'lgan. Ko'p narsani ko'rib qo'ygan u ayollarning ichida. O'g'il bola bo'lib turibdi. Buni shu yosh paytda MRT-ga tushirsa yaxshi. MCKT-ga tushirib bo'lmaydi yosh paytda. Chunki ablyushniy oladi, o'sha reproduktiv a'zolari nurlanadi-da. MRT-ga xohlagancha tushishi mumkin. 5 yoshda ham, 6 yoshda ham tinch yotib bersa bo'ldi. Yoki uxlatib, boya aytgandek sedatsiya bilan ham tushirish mumkin. Yosh kelinchak ham anomaliya holatiga tushgan payti ham bo'lgan ekan-a. Yosh kelinchak ham tushgan. Ikkita xudo keldi, to'y bo'lgan. Birinchi, ikkinchi kunlar o'xshamagan. Nimadir parda bor, qanaqa bo'lmayapti. Xullas MRT-ga tushirdi. MRT-ga tushirganda shunaqa sindrom bor. Sindrom Mayer-Rakitanskaya-Küstner-Hauser degan sindrom bor. Unda o'sha Müller-Nye endi chuqurlashmayman, meditsina tilida gapirsam oddiy xalq tushunmaydi. Shu Müller-Nye javob beradi. O'shanda buzilish bo'lsa, genetik mutatsiya ta'sirida buzilish bo'lsa, o'sha bachadoni umuman bo'lmaydi, agineziya, rivojlanmaganlik, qinini yarimidan ko'pi bo'lmaydi, atreziya. U kelinchakda shunaqa holat kuzatildi. Keyin javoblar tayyor bo'lgandan keyin ikkita xudo keldi, men ularga qanaqa javob berish bilmayman. 2 kun, 3 kun oldin to'y bo'lgan. Shuncha nima deydi, rasxod qilingan, xarajat qilingan. Endi yaxshi niyat bilan qilingan. Shu narsani ular tekshiruvdan o'tmagan. Oddiy o'tgan, tekshiruvdan yaxshi o'tmagani uchun bilmagan. Shuni oldindan aniqlaganda bunchalik nima deydi, psixologik stress olmagan bo'lardi. Endi ularga hech narsa deya olmadim. Ginekologga boringlar dedim-da, mendan endi yomon sovuq xabar eshitmasin deb chiqarib borsam, o'sha quda ayol quda, qizni onasi. O'sha qudasi bilan kelinini ginekolog eshigini oldiga navbatga qo'yib, o'zi qaytib keldi, baribir onada. O'zimdan eshitishdi. O'ziga aytdim, onasiga muzlab qoldi-da, uni eshitib.
Bu e'tiborsiz MRT, MCKT tekshiruvlari zamon yangilangandan keyin chiqa boshladi, to'g'risini aytadigan bo'lsak. Lekin avvallarini olib qaraydigan bo'lsak, bunaqa tekshiruvlar bo'lmagan. O'sha paytlarda-da endi. Lekin o'sha paytda ham mana shu kabi kasalliklar ham bo'lgandir, ha? Bunaqa kasalliklar oldindan bo'lgan. U buni ustiga ijtimoiy tarmoqlar bunchalik bo'lmagan. Hozir nimadir anaqa bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarga chiqadi. Aholi bunu biladi, shu vaqtda ma'lumotga ega bo'ladi. Oldindan ham bo'lgan bu. Necha yillardan beri. Aha, tushunarli. Oldin grizha degan bu kasallik bo'lmagan, radikulit bo'lgan. Tushunarli. Radikulit bo'lgan hamda. Tushunarli. Bizda savollar juda ko'p, lekin hozir bizda e'lonlar vaqti, shunday ekan uzoqlashmaysiz bizdan. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang ko'rsatuvi jonli efirda. Azizbek, muxlislarimizga eslatib o'ting, chunki bugun aytayotganimiz, biz gaplashayotgan mavzu radiologik tekshiruvlar haqida bo'lyapti. Endi muxlislarimizga bir eslatma bering. Qaysi tekshiruvlarda o'zi nurlanish kam? MRT-dami, MCKT-dami yoki rentgen apparatidami? Ko'pchilik aytadi, MRT-ga hamma ko'p joyim tushursam nurlanish olmaymanmi deb. MRT-da umuman nurlanish yo'q. Homiladorlarga mumkin deb aytdik. MRT'da nurlanış bo'lmaydi, magnet maydonda ishlaydi. Şu bu MRT'nin en katta feşkası. Şu üçün organizmda hamma joyini bitta da MRT'ga tushirish mumkin. Qaysidir joyda zayıf joyi bo'lsa, o'z uchun biladi. Ko'pchilik patsientler keladi, hozir kelib boshladi. O'zini organizmini holatini bilib olish uchun MRT'ga butun tanasini tushirishga kelishni boshladi. MRT'da nurlanış bo'lmagani uchun. Bitta da agar hech narsa chiqmasa ham o'z uchun ko'ngli xotirjam bo'ladi. MCKT'da radyasiya bilan ishlaydi. Şu üçün radyasiya bilan ishlagan uchun nurlanish oladi. Kompyuter tomografiyada ko'proq, rentgenda kamroq. Şu üçün masalan patsientlar rentgenda kamroq. Rentgenda kamroq. Kompyuter tomografiyada rentgendan ancha barobar ko'p radyasiya oladi. Rentgen nurlarida ishlaydi ikkalasi ham. Şu üçün unda yo'llanma bo'lsagina olamiz. Kerak bo'lsagina olamiz. Bu MRT'da kerak bo'lmasa ham tushursak bo'ladi. Masalan, siz kasal bo'ldingiz, keldingiz, MRT'ga tushdingiz, kasalingiz bildingiz, bir 10 kundan keyin o'sha lechiniya ta'sir qildimi, qilmadimi, shuni bilish uchun qayta MRT'ga tushsangiz bo'ladi. MCKT'da radiatsiya bo'lgani uchun, o'sha radiatsiya bo'lganda, nurlanish olganda, o'sha hujayralarning yadrosida gen mutatsiyalari kuzatiladi, o'smalar o'sib ketish xavfi bo'lgani uchun MCKT'ga faqat anaqa bo'lsa, ko'rsatma bo'lsa, kerak bo'lsa olamiz. Mana MRT'lar rivojlangan paytda rentgenga o'zi ihtiyoj bormi, yo'qmi? Rentgen endi bu dostupniy, narx arzon. Bu nima deydi? Screeningda, screening tekshiruv. Obzorniy nimandir bilib oladi-da, o'sha joyda ko'rib yoki sinishlar bo'lsa, rentgen qulay. Aniq sinishlarni aniq ko'rsatadi u ham. Agar uni aqli yetmasa MCKT'ga jo'natadi. MCKT'da mesela yumuşak to'qimalar ko'rinmaydi, disklar ko'rinmaydi, mesela sviyaskalar, kapsulalar yirtilgan bo'lsa, MCKT'ni ham aqli yetmaydi. Unda MRT'ga murojaat qilinadi. MRT ham suyaklarga ham baho beradi, ham yumuşak to'qimalarni ham yaxshi ko'radi, yaxshi baholaydi. Savollarimiz juda ko'pdi, shuning uchun xaritasiga imkon qadar biz javob berishga harakat qilishimiz kerak va aniq lo'nda javoblar bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Yana savol, agar bemor tanasida metal asosida bo'yoqli tatuirovkalar bo'lsa, MRT yoki MCKT'ga tushishi mumkinmi? Tatusi bo'lsa. MRT'ga tushganda shu joy artefakt bilan chiqadi, yana o'sha metal nima deydi, sostavida, tarkibida metal bo'lsa, o'sha joy artefakt bilan chiqadi. Bunaqa paytda ya UZI qilish kerak, ultratovush tekshiruvi. Aytgancha ultratovush tekshiruvida ham nurlanish yo'q. Sinsigrafiya tekshiruvi 2 barobar nurlanish oladi, kompyuter tomografiyadan ham ko'p. Radiofarm preparat bitta nurlasa, kompyuter tomografiyaga tushiladi u ikkinchi qismi. U 2 barobar nurlanish oladi. Shifokor menga boshimni MRT qildirishimni buyurdi, lekin shovqindan qo'rqib tekshiruvdan o'ta olmadim. Shuning o'rniga MCKT'ga tushib qo'ya qolsam bo'lmaydimi? MCKT'ga bosh miyani tushirganda, agar travma olmagan bo'lsa, ekstreni holat bo'lmasa, MCKT'ga tushirish informatsiya kamroq bo'ladi. Mani ustozim Pirnazarov Ma'ruf Mahmudjonovich aytardilar, MCKT'da bosh miya bor,
yoki yo'q, shuni aytish mumkin. MRT'da har qanaqa, masalan, rassenni skleroz degan tarqoq skleroz bor, neurodegenerativ. MRT'da har bitta anaqa miyaning qismlari aniq ko'rinadi, informatsiya ko'p beradi. Agar sizda hech qanaqa travma holatlari, qon quyilish holatlari bo'lmasa, MRT'ga tushish kerak. Juda bo'lmasa MCT'ga tushiladi. Agar qo'polroq, kattaroq narsa bo'lsa, MCT ham ko'rsatadi. MCT'ga qarshi ko'rsatmalar ham bormi? Kimlarga bu tekshiruvdan o'tish mumkin emas? MCT yosh bolalarga mumkin emas. Birinchi o'rinda homiladorlarga mumkin emas. Har qanaqa MCT rentgen tekshiruvlarida o'sha homilaga zarar yetadi. Mutatsiyalar kuzatilishi mumkin. Radiatsiya bilan ishlagan uchun homiladorlarga birinchi o'rinda mumkin emas, yosh bolalarga mumkin emas. Yosh qo'shimcha MCT'ga MCT'da qon tomirlarini ko'rganda dori jo'natib ko'riladi. Bu dorining tarkibida yod bo'lgani uchun kimda yodga allergiya bo'lsa, bularga mumkin emas. Yoshim 30da, oyoqlarim birdaniga harakatlanmay qoldi. Nevrologga murojaat etsam, menga bosh miyamni kontrastli MRT qilishim zarurligini aytdi. Bunday tekshiruv sanoqli klinikalarda qilinar ekan, narxi ham juda qimmat. Bu qanday tekshiruv? Oddiy MRT'dan nima farqi bor va afzalligi nima? Shunaqa patologiyalar bo'ladi, u ko'zga tashlanishi qiyin. Oddiy MRT tekshiruvida uni ko'rib bo'lmaydi. Masalan, o'sma kasalliklari bor. O'sma kasalliklari o'ziga kontrast modda yig'adida. Masalan, hamma onkologik kasallik o'choqlarini siz ko'rmasligingiz mumkin. Kontrast modda bilan har bittasini ko'rishingiz mumkin, aniq razmerini ko'rishingiz mumkin, organdan tashqaridami, ichkaridami bilish mumkin. Bitta bosh miya tekshirilmaydi. Agar oyoqda anaqa harakat buzilsa, unda orqa miyani ham tekshirish kerak. Umurtqa pog'onasining ichida orqa miyani ham tekshirish kerak. Kontrast modda bilan tekshirganda tekshiruvlar yana ham aniq bo'ladi. Yana savol, oshqozonimda yara bor. Oxirgi paytda oshqozonimda og'riq kuchaygani sababli gastroenterologga shikoyat bilan bordim. Shifokor negadir menga MRT tekshiruvidan ham o'tishim kerakligini aytdi. Men hayron qoldim, oshqozonimdagi yaralarni ham MRT'da ko'rish mumkinmi? Yaxshi savol. Oshqozonda agar shilliq pardasi yupqa bo'ladi, uni MRT ko'rmaydi. Agar shilliq pardada qo'pol yaralar bo'lsa, MRT ko'rishi mumkin. Yoki shilliq pardadan orqada joylashgan shu stenkani, ftolchi stenki, stenkaning qalinligi bo'ylab yoki shu organdan tashqariga qarab nimadir o'sgan bo'lsa, uni shlanka zond ko'rmaydi. Uni aql etmaydi. MRT shilliq pardani ko'rmaydi. Zond yutganda shilliq pardada tirnalgan, qonalgan joylarni ko'rsa, uni yorituvchi priborı bor, kamerasi bor, vizualni ko'rish mumkin. Lekin shilliq pardadan tashqarida nima borligini MRT ko'radi. Shunga qarab bu oddiy yarami yoki orqasi lizotib ketgan yoki o'simta rivojlangan qo'pol yarami, shuni bilib olish mumkin. Davolash taktikasi shunga qarab bo'ladi, shu uchun. Tushunarli. Yelkamdagi og'riq shikoyati bilan shifokorga borganimda menga MCT tekshiruvini buyurdi. Tekshiruvdan o'tish uchun borganimda esa radiolog menda grija bo'lishi mumkinligini aytib, bu holatimda MCT'dan ko'ra MRT tekshiruvi yaxshi ekanligini aytdi. Shu o'rinda qaysi mutaxassis maslahatiga amal qilishim ma'qul? Bu agar yelkada og'riq bo'lsa, muammo yelkani o'zida bo'lmasligi mumkin. Bo'yinda agar grijalar bo'lsa, o'sha grijalar yelkaga boradigan, qo'lga boradigan nervlar bo'yindan chiqadi. O'sha bo'yindan chiqadigan qismida agar protruziya grija uni ezib turgan bo'lsa, mana shunaqasiga og'riq beradi. Yelkaga beradi, qo'lga beradi. Shunaqa paytda o'sha MRT tekshiruvini qilish kerak. Sababni boshidan qidirish kerak. Unda ham o'zgarish bo'lmasa, keyin yelkani o'zini tekshirish kerak. Agar tekshiruv to'liq bo'lsin desa, bo'yin bilan yelkani birdan tekshirish kerak. Ikkita patologiya birdan uchrashi ham mumkin. Bo'yinda ham grija bor, yelkani o'zida kuchli artroz bo'lishi mumkin. Yoki mana sustavnaya guba deydi, bo'g'im lablari yirtilgan bo'lishi mumkin. Svyazkalar suyuqlik ko'p bo'lishi mumkin. Shohruh, siz sal kam javob beryapsiz. Sizdan bitta narsa so'rayman. Nafaqasi kam pensionerlarga chegirmalar bormi? Bizga qimmatlik qiladi deb so'rashdi. Bormi? Bor, bo'ladi. Vaqtiga qarab bemalol. Yakshanba kunlari arasida. Yakshanba kunlari? Yakshanba kuni 30% pensionerlarga skidkasi bor, chegirmasi bor. Pensionniy knijka bilan kelish kerak yoki o'zi yoshiga qarab ham bilinadi. O'zi yosh ko'rinib knijkasi bo'lmasa ham olishmaydi.
Yana bitta savol, tanamdagi hamma a'zolarni bittada MRT tekshiruvidan o'tkazsam bo'ladimi? Zarari yo'qmi? Bittada MRT tekshiruvidan o'tkazsa bo'ladi, boya aytib o'tdim. Nima deydi? Ko'pchilik odamlar hozir hech narsa bezovta qilmasa ham kelishyapti o'zlari uchun organizmini holatini bilish uchun. Kasalliklar ilk bosqichda hech narsa bezovta qilmaydi. Odamda o'ziga sezilmaydi, bilmaydi. Tagiga olib ketganda keyin bezovta qiladi. Shunda kech bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun nimadir agar o'sayotgan bo'lsa, shuni oldindan bartaraf qiladi. Bittada hamma joyda tushursa, organizmning qaysidir joyida zaif joylar bo'lsa, bittada bilib oladi, to'liq tekshiruv hisoblanadi. Qaysi biri yonib turgan bo'lsa, muhim bo'lsa, o'sha tegishli mutaxassisga birinchi keladi. Etapma-etap kamchiliklarni bartaraf qiladi. Ayrim patientlarda hech narsa chiqmaydi. Xursand bo'lib ketadi, organizmining holatini biladi, ko'ngil xotirjamlikda gap ko'p. Tushunarli. Kasallikni bartaraf qilganda uni oldin olgan yaxshi edi-ku, o'shaning uchun kasal bo'lishdan oldin check-up tekshiruvlarga o'tib turgani yaxshi. MRT'da nurlanish bo'lmagani bu eng katta feshkasi. Shuning uchun bemalol 1 yilda 2-3 marta tushsa bo'ladi. Masalan, ertaga ham tushishi mumkin, har kuni xohlagancha tushishi mumkin. Tushunarli. Quloqimda shang'illashim bor, bo'ynim og'riydi. Qaysi tekshiruvdan o'tishim kerak? MRT tekshiruvidan o'tgan ma'qul. MRT tekshiruvida ko'p narsa ma'lum bo'ladi. Bosh miya masalan atrofiya bo'lsa, ishemiyskiy achaklar bo'lsa, xroniskiy. Shunda quloqlarda shovqin bo'ladi. Keyin aynan quloqning o'zini rejimlari bor, tekshiruvlari bor. O'sha nima deydi? Vestibulokoxlar nervlarni bosib turgan kista obxillar bo'lishi mumkin. Yoki qon tomir bilan nerv bir-biriga yaqin joylashib qolgan bo'ladi, neyrovaskulyarni konflikt deydi. O'shani MRT ko'radi. MCKT, UZI boshqa tekshiruvlar qila olmaydi. Agar arteriya bor-ku, arteriyada har doim pulsatsiya bo'ladi, bilasizmi? Pulsatsiya bo'ladi. Agar shu arteriya nervga yaqin joylashgan bo'lsa, har pulsatsiya bo'lganda nervni bitta turtadi, bitta uradi. Aynan shu quloqda nerviga shunaqa yaqin joylashgan bo'lsa, quloqda shovqin bo'lishi, koordinatsiya buzilishlari bo'lishi mumkin. MRT bunaqa paytda tengsiz. Umurtqa pog'onasi oyoq suyaklariga jarrohlik yo'li bilan temir qo'yilgan holatlarda MRT, MCKT apparatlarga tushish mumkinmi? Bu savolga menimcha o'zi boya javob berdinglar. Mumkin. Bemor o'zi aytish kerak. Mumkin. Mumkin. Hozirgi jarrohliklarda hozirgi qo'yotgan metallar MRT'ga zarar xalaqit bermaydi. Mumkin. Masalan, taza bedan bo'ksa bo'g'imlariga endoprotez qo'yilgan. Bittasiga qo'yilgan, ikkinchisini holatini bilish uchun ham MRT'ga tushsa bo'ladi. Lekin mana bu endoprotez qo'yilgan joy artefakt bilan chiqadi, qop-qora bo'ladi, uni o'qib bo'lmaydi. U uchun MCKT'ga tushiladi. Yana bitta narsa, kardio stimulyator ham MRT'ga tushsa bo'ladigani chiqqan hozir, men internetda o'qidim. Stentlarni ham, masalan, kecha stent qo'yilgan bo'lsa, bugun stent bilan tushishi ham bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, zamon tezkor. O'sha qo'yadigan bilimlaringiz eski bo'lib qolishi mumkin, uyalib qolishingiz mumkin. Quloqda kaxmar implant. Kaxmar? Kaxliar apparat. Implanti bor bemorlarda MRT va MCKT tekshiruvlarini o'tkazish mumkinmi? MCKT tekshiruvini o'tkazsa bo'ladi. MRT da ham MRT samistimi kaxliar apparatlar bor, u bilan o'tkazsa bo'ladi. Lekin ko'pincha elektronikalar nima deydi, ishlamay qoladi. Keyin buzilib qoladi. Masalan, kardiostimulyator bo'lsa, u MRT'ga mumkin bo'lmagan kardiostimulyator bilan tushsa, patient apparatni ichida ham qolib ketishi mumkin. Shuni aytish kerak. Operator metal detektor bilan tekshirish kerak, u o'zi aytmasa. Masalan, neadekvatning kasal bo'lishi mumkin-ku. Shunaqa paytda aytish kerak, metal detektor bilan tekshirib ko'rish kerak. Lekin hozir o'sha kardiostimulyatorlarni ham MRT samistimulyatori chiqqan. Savollarimiz juda ko'p, lekin bizni hozir reklama. Shunday ekan, uzoqlashmang. Demak aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang ko'rsatuvi jonli efirda bo'ldi. Lekin vaqt oliy hakam, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. To'g'risini aytsam, aziz mutaxassislar, savollarimiz juda ham ko'p. O'ylamanki, keyingi dasturlarimizda mana shu savollarga imkon qadar hammasiga javob bersak. Azizbek, ko'rsatuvimiz so'ngida kun tilaklari bo'lsa, teletomoshabinlarimizga marhamat aytishingiz mumkin. Gapimni oxirida shuni bitta so'z bilan aytmoqchiman. Yaqinda mashinamda cheki yonib qoldi, chirog'i. Menga notanish chirog'i yonib qoldi, men oldin ko'rmaganman, boshqa chiroqlarni bilaman. O'sha chirog'i yonib qoldi, men o'sha ustaxonaga yetib borguncha gaz bosmasdan sekin yetib bordim.
Maşina uchun shunaqa qilamiz. Tagiga olib ketsa rasvod qilaman deydi. Odam o'ziga shunaqa qilmaydi. Lekin patsientlarga, aholimizga murojaatim, mana shu MRT tekshiruvlariga kelish kerakdi. O'zining organizmining holatini bilish kerak. Tekshiruvlardan o'tib tursa hech qanaqa nima deydi? Og'ir oqibatlarga olib kelmaydi, hech qanaqa ko'ngilsizlik bo'lmaydi. Mutaxassislar ko'rigida bo'lish kerak. Demak, aziz teletomoshabinlar, anglagan bo'lsangiz, salomatlikni borida qadrlang. Keyin esa kech bo'ladi. Shuning uchun salomatligingizga bee'tibor bo'lmang. Bu borada mutaxassislarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, xasta bo'lmang ko'rsatuvining kelgusi sonlarda ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni, yaqinlaringizni asrang. Rahmat.